Osmonga qaradisa, Osmon qaramaysan. Qancha bosding? Texas. Uktamakan, Texas. Abdumutal. Surashidan Abdumutal parvon. Og'aylar, hozirga to'y bolalarni Salim bobosdan aytilgan bir toy, to'yxonadan $50. Dilmurod akasidan 500 ming. Qanji bobosidan 100 ming. Mahmadqobil bobosidan 100 ming. Jami 700 ming $50 bir toydi. Chiroqchidan Abdumutal polvon. Shahrisabzdan O'jakani Texas laqabli oti bilan yakka qilib tashladi. Rahmat. Muxlislar bari 100% ko'rdi. Chiroqchi Xo'jaboddan Abdumutal polvon ekan. Farzand o'zim polvon. Kal xarsaqdi.